Selamat arkadaşlar, dostlar. Dostlarım, sizler bilen Grand 3 oyununa mazza qildim olishga harakat qilamiz dostlar. Videoni boshlashdan oldin doimgi videoga like bosinglar. Kanallaringizga bo'lsa obuna bo'linglar. Voy, xola ham boshladi. Battar bo'ling, olib battar bo'ling bu kunda. Ana cholish qana. Yeringizda baqa chaqira olasizmi? 1 sekundlik razborli ishimiz bordi. Uxlayotgan bo'lsa, bashrasini otarmagan. Chiqsa, cholda tovib, otib avtomatini olishga harakat qilamiz dostlar. Hop, nimada to'xtadim? Xullas, kanalga obuna bo'lasizlar, video yoqsa like bosinglar. Ikkinchi marta qaytarishma desmasam, mayli chiqsi yo'q. Hop. Qani bu ko'rmadingizmi? Harakatda yuraverdi shkili u. Ko'zdan qochirdik. Ha, baba, qani siz bitta otay. Ozgina otay, kallangizga otmayman, qo'rqmang. Xullas, kelam mana shunaqa qani. Chol bobom yuraverdi, joni, joni deb mana shuni ochimiz kerak-lar. Avtomat kerak-da bizga. To'g'ri, endi avtomat emas, u hali ham bu uxlab turibdi. Mayli, bu uchun qancha ko'p uxlasangiz, sog'lig'ingiz uchun yaxshi. Sizlarda qanga qari odamlarcha uxlash yaxshi-da-kilar. Voy, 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 voy. Qoch. Sal qol, ko'rlaymi do'stlar, kontrgaylab ketdi. Battar mo'ying bu jon. Bu kunizdan iloyim, battar o'lib ketding. Mana shuni yarim soat uxlab tursangiz. Ha, gapirmay bo'lar. Mayli akalar, mana ikkinchi kunni ham birpasda boshlab oldik. Vaqt juda tez o'tib ketyapti. Vaqt qoli hakamni gina akalar, mana u narsamiz qolib ketdi, faqat avtomat qolib ketibdi. Endi voy voy opa, qo'rqitib yuborasiz. Yaxshi ham tez yo'qolib ketdingiz. Akalar, bulardan oldin biz haligi toshlarni yig'ib, avtomatimizni emas, mana ragatkachamizni o'qlab olishimiz kerak-da. Yugur, soptol, tezlar, tezlar, tezlar. Ol. Ol buni. Hop. Yaxshi. Ana endi boboyni chaqirsak, darrov qo'ldagini olishimiz kerak yana bir marta aytaman. Hop, qani ular? Nuqul tepadan tushardi-yu. Birinchi grendi bo'lmas kunni masa bo'ldi de. Vay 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 vay, qoch. Mana shu tashim turaylikmi-kin a? Voy voy, ko'rdi kimdir, ko'rdi. Mayli, ochish bilan otamiz akala, hop, qani kesinchi zo'r bo'lsa. Keng bu jon. Otayimiz sizga? A, yo, mayli, toshdakilar u ol qilmaymiz, tosh kerakli narsa-yu. Do'stlar, men bugun maqsad qo'ydim, biz rasa ko'p o'ynardik shu o'yinda, ya'ni sira qochilmayapti shu uchida. Bugun nimadandir qoch kerak. Harakat qilamiz, yo panjaradan qochamiz yoki metrodan, poyezddan qochib harakat qilamiz. Tezlar, tezlar, tezlar. Opog'ini ko'rgan boramiz. Voy, ha, keng, keng. Hop. Hop, ana. 2 sekund cho'zilganimizni biz peshanamizdan darcha ochib qo'ygan bularni. Hop. Bu jon, uxlab turing siz, baralla uxlang. Bemala hech kim alaqa bermasin, ana buni ham uxlatamiz. Hop, yana nariga o'q yo'qmi-kin? Yana bir to'q kerak-da. Buni ot bo'lsak boshqa narsalarga yetmay qolishi mumkin. Hop, qayta o'q bor edi. Abo. Ha, bu yoqda bor-da, adashmasam. Hozirda, hozirda. Kimdir narsa otdimi? Bu jon, bir uxlab tushimiz kerak. Hop. Tezla, tezla tush. Hop, yaxshi. Eshikni och. Qani bu jon? Voy xola, baqirib yuboring. 1 sekundlik ishim bor-da sizda. Mayli, 1 daqiqalik. Qarang, o bu. Xola qochib ketibdi. Hozir topamizda. Hech qiziq. O, hola, keng baqa. Hop, ong, siz ham mazzaq uxlang. Hop, bu jon. Voy, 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 voy. Tezlashimiz kerak, tezlashing. Vasiy cho'tki otibsiz, opa. Mayli, o'tiring. Hop, akalar, biz ayni damlarda biz bir vaqtdan ishlar qilib ketamiz. Ya'ni hozir ayni damlarda biz chiqib tepaga chiqib, uni qarg'i bo'lsa, qarg'adan kalit olishimiz kerak. Birinchi ushlashni qilsak, vaziyatga muvofiq bo'ladi dedim. Xullas, kelam shunaqa do'stlar, bilasizlar, gapgacha nuna olmasman. O, qarg'a o'tirdi. Tuxum qo'yapsizmi, ha? Bu tuxummi bu? Yo'q. Ishing nima seni? Bayonot o'ynayapti, mayli aka. Voy, voy, voy. Ochimiz kerak, stop. Tezda buni olamiz-da. Buni bolalar, bu nima desalaring, bu anov bor, uydagi devjoyni ulaydirgan kabela bu. Shuning uchun biz buni bunday qilib mana shu yerga shilib etib tashlaymiz, tushmaydi, keyin olamiz. Bundoq. Ha, voy, ey, qilib ketdi. Xullas, kelam, mana shu uyga kerak bo'ladi. Xullas, gapni cho'zmasak. Hop, buni olamiz, hali bu bilan qilayotgan ishlarimiz tiqilyapti. Bu o'zi avtomatni yashirib qo'yishimiz kerak, uni o'timizga bir tinga kerak emas. Hop. Endigi qilayotgan ishimiz. Hop, sakra. Yaxshi. Uxlashimiz kerak, tezlab, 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 tezlab. Endi sekin-sekin ana narsalarni qidirsak ham bo'laveradi. Qolgan narsalar hali ko'p narsa turibdi, hop. Yaxshi. Osh, oldin toplamagan narsalar ham endi sekin-sekin chiqyapti. O'yinni boshda shunaqangi bo'lardi, bo'ylardim. Hop, oshxonaga kiramiz. Balkim oshxonada kiran narsalar bordir, a? Hop. Tezlab, tezlab yugur. Hop. Nima kerakli bo'lsa, o'shani jejjaga qo'yib, o'o, bu anu kokalantu, bu nechidan nima bo'lardi? Bu jodudek kesamiz akalar, bu
Jado deydi mi? Xullas kelam mashina kalla kesar bu. Hop, nima berasiz? Oo, soqqa berdi akalar. 6 tenga, bu 6 tenga foydasi bizga ana metroga chiqqanimizda chipta olish uchun kerak bo'ladi. Shuning uchun vaqt borligida chipta olamiz do'stlar. Keyin esimizdan chiqib qolishi mumkin. Pulni qotib qo'yishimiz mumkin. Men hayotda juda ko'p pul qotganman-da. Shuning uchun. Hop, ba'da ham yurgan bo'lishi mumkin. Xola bilan chol sang'ib, sargandlan bo'lib, xullas kelam ehtiyot bo'lish kerak. Hop. Qani bizga tunaqa ya baqa solish kerak edi uzr. O ana chiptakilar. Qo'qonga chipta, Qo'qon yo'l avtostansiyasiga chiptakilar. Xo'p, mana shu ekan avtomat kerak. Avtomat masalan shotgan dedim, xullas kelam shunaqa shunda shu olasizlar xullas. Ana shuni o'qlab ketdi. Bitta o'tamiz, ana shunda ham ancha gran narsa bor. Voy. Voy, qurolim akalar, shapaloq qo'yadi tezlar, yashin bo'l. Yaxshi ham quruq kelgani ya. Avtomatni tovamasa bo'l. Xudo, avtomatni tovamasin. Duo qilish kerak. O'tib keting tezlar mana shu yerdan. Jim turamiz akalar. 5 4 3 2 1. Voy, ketibdi. Voy. Yaxshi. Siz zo'rsizda, to'g'ri ketavering. Ana avtomatni ko'tarib olmasangiz bo'ldi-da axir. Ha, akalar, to'g'ri qo'ldagini topponchasini olsa urdi xudo biladi. Voy. Voy, yana ko'rdi. Jonga tegadi bor-u, mana shu cholam bor-u. Ko'zi 18 yoshlilardikidan ravshanroqda. Sekin qarasam ko'rib qolmasmikin-a? Ozgina mo'ralayman xolos. Baqiryapti, nosim qani deyapti. Menimcha shunaqa. Voy. Qoch. Tez yuguryapti nomat. Yana o'sha yerga jon saqlaymiz. Ko'r tezlar. Yo'q, eshikda. Vop. O'tib keting yoki yo'qolib keting. Qaysini tanlasang, ikkalasi ham yaxshi lekin. Nimaga shu mashinani ko'rinadigan qilmagan ekan? 5 4 3 2 1. Voy, qo'ngat sinasing bo'larmidan. Ana do'stlar, bo'lmasa voy, ey. 3-chi kundan boshlab oldik. Sizlarga cho'zmaslikka harakat qilyapman, shuningcha kesib ulab boraman oxiri. Qalay shular. Haliga topponchani qayerga tashlab kelyapdik? Adashmasam endi cholda yo'q u narsa. Ha, sizni basharangiz qursin ha. Qaydan topib kelyapdik? Mashinalarda topa olardikmi? Yo'q, bag'dir. Agar bo'lsa mashinada bo'ladi, agar bo'lmasa degan. Demak, cholda ekan akalar. Yana haliga ragatgani qayerga qo'yardik? Qo'limizga qayerga tushib ketdi? Voy, bu jon! Va! Akala topdim. Qoch. Ikkalasi ham quvib kelyapti. Tengma-teng bizga tosh kerak ayni damlarda. Hop. Ana, tosh. Ol. Yugur bo'l. Hop. Oo, bu qarab turibdi. Yaxshi ham ko'zi bu jonning ko'zicha cholga qaraganda o'tkir ko'z emas. U ana tosh. Ko'rasizlar? Huquqlarni olgan tosh qo'yadigan bo'lib ketgan hozir. Hop, ikkalasiga yetadi hozir. Buning uchun menda tezlik kerak bo'ladi. Ana chol otib qo'ymaslik kerak. Hop, kiramiz qani. Hop, chap tomonga ketdim, o'ng tomonga ketdim. Qani bular, ha? Bular tez ham yuratdi, lekin menda harakatga borligini, tosh borligini bilib qusirvordi-yo bular. Shunaqa yo'q menimcha. Hop, biz o'z ishimizni davom ettiramiz. Voy, qopqon bor ekan. Qopqon qo'ygan bular, qopqonsiz bular yashalmaydi bular. O'zlari tushsa chidalmaydi, lekin menga qo'yuvchar. Voy, qarangchi. Voy. Akalar uchirib yubordi, ko'rdilaringmi? Buni qachon hammani qo'ldan kelavermaydi akalar. Hop, yaxshi. Narra o'tiring. Siz cho'zilib yotishlaringizdan. Hop, chiqamiz. O'zbekka nimaga chiqdik? Bu o'timizga kerak emasmi? Haligi nariga xonalarga bir tushib ko'raylikchi-ya. Hop, qani bu xonada nima bor? Qani, hop, sekin. O, ana tushdik. Normalni qo'ndik. Hop, bu akalavasi zo'r kalit bu. Bu kalitni bilmaganlar uchun ana buni uxlatib olish. Voy, opa! Voy, avtomat qani? Ber buni. Qani, xolajon? Bir qiqiringchi. Uf. Sal qolsiga vashi qolmagandi bolalar, ishonaveringlar. Bu anovi
Xonani kalitida bu. Chekkadagi xona bor-u. O'shaniki mana hozirlar ko'rsataman-da. Voy voy sal qoldi, sal qolsin. Sekin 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 shashilmasdan, shashilmasdan. Hop, yaxshi. Hop. Qani oching-chi tog'a. Qani. Buni ulaymiz. Qanday ulardi buni? Qanday ularida? Hop, ana. Voy akala. Deşegandı. Hop, bu gürgüt bizge bir tenge kımmatı. Bunu olsak beğudadan beğudalige peçken yok kanımız koladı. Vay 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 vay. Ölün Silindir ne yapar? Korktu var zo. Şu sizde oynayınca oynayman da yüreğim kuruç bu vakır ölmesem oldu da. Hop, şimdi bunu işledim ki ne? İşler miydi? Yaxşı, bu konanın bir gözünü geçirelim. Bu silindirin anı konası. Eğer qo'g'irchoq tug'olsak, men shunga kelib tashlashimiz kerak. Hop. Voy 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 voy, opa bo'ldi. Gap yo'q, sizni hozir yo'qlaymiz. Sizni ko'rgani kelamiz opa, hozir. Ozgina sabr qilib turing. Hop, yaxshi. Avtomat top chiqamiz hozir. Avtomat AK-47, mas 74. Kalashnikov akala bu. Hop, o'qiyam mashinada bor ekan. Ana. Yana qaylar qolib ketdi. Biz ko'zdan kechirmagan, ko'zdan qochirgan yillarimiz. A, yana qaylar qoldi. Hop. Voy voy. Mana uni navoda yo'qotmadingizmi? Mayli, qarasi otamiz. Uxlaysizmi-kina? Uxlang. Voy, o'ynanib ketdi sizdan. Uxlang. Alla yo, alla. Alla yo, alla. Shirin tishlar ko'roq qoldi qilib o'lgin alla yo alla ko'ringizdan sizni asamizni otib o'ldirdim deb ketdi mana oxiri ham otdim. O, bu jon qarang. O, akala. Kelinki ularni otib qo'ydik. Ha, mayli, nima qiladi? Nimaga kerakli kerakli narsalar chiqmayapti? A. Bitta necha marta qaradik? Bir 5 marta qaradik-a. Voy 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 voy. Shu silindrani yo'q qilsam bo'lardi-yu, inson chinamatda u silindrni opamam ko'rgisi kelgandir, men endi olib yurdim, juda qo'rqityapti meni. Xo'p, bunga o'q bormidi? Bitta o'q kerak, bitta o'q beringlar. Oxirgi so'rashim. Mana shu o'q bormidi? Yo'q. A, mana mana mana. Bitta emas, ikkita berdi. Qachat. Akala, xayrlayotgan ishimni qilaman. Ya'ni hozir biz podvalga tushib, haligi xonani dirsillatib aynagini sindiramiz. Shuqurlik qilamiz. Oldin maktabda derazalarni sindirib qo'yardik. Qop xullas qilam. Voy voy voy. Bizdan oldin kelgan okanimi, bilmadim, opamni xullas qilam. Ana shuni xola kelar. Ko'rsatib qo'ydim-da, agar biz ham qochib keta olmasak shu holga tushishimizni. Hop. Qani. Kirinchi qani tog'o? Qani tog'omiz nima topargin? O Sevgi akala. Hop, voy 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 voy. Voy, kerak narsa akala. Bundan ham ko'ra kerakroqda. Eshit olsak bo'laradi. Hop. Ana ular turgan yo'qmi-kina? Yo'l ochib ketishimiz kerak-ku, biz qochishga so'ra bu ana u ham kela hozir o'bata. Hop, xullas qilam. Tezlashimiz kerak. Ana ular kelib qolmaydimi-kina? Eshitib bo'lib chiqamiz akala, chunki cholam, kampiram turgan bo'lishi mumkin-da. Hop, otinchi tog'a. Islab boylar, qo'g'irchoq topildi. Va chunki uni ushlashimiz bilan ishga boshlanib ketadi. Voy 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 voy, tog'a tog'a tog'a. Ushlab tamatdi, bo'l bo'l, yugur yugur tezlat tezlat, hop. Buni tashlab ketsak bo'lmaydi, mana yana qaytib kelishimiz kerak. Ushla buni. O'q bormi? Yaxshi bor ekan. Hop, qani tog'ajon, keling chiqani. Keling, keling. Yigi baqa. Uxlang, ozgina uxlang. Yo'q, ko'proq uxlang, ko'proq uxlang. Biz buni olib turib, hozir anoyaga chiqishimiz kerak. O, tepadagi xona bor-u, o'sha yerga ishqilib bu jon ham kelmay turgan bo'lsa, bo'l, kallasiga solamiz shu temir bilan. Voy, voy, voy. Hazillashdim, solarmaymiz. Buni quruq o'zini nima ham qilamiz, a? Kirib olamiz. Balkim topponchani qo'qib qolar, a? Hazillashdim, bo'lmaydi, tezlar yo'qolsin akala. 5 gacha emas, 25 gacha sanamay jim turamiz. Qalay shundalaring? O'tib ketar-a?
Ay siz, seni qaydaligini bilaman. Oldingincha yashinishing mumkin. Yaptakala tozichani qiyib yuboraman, o'z paytini qochish kerak derdim doim. Hop, izlashamiz bizga monolog kerak. Qochini yugurib chiqadi. Qoch, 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 qoch. Orqaldingga qaramasdan qoch bo'l. Hop, yaxshi. Uchinchi qavatga tezlash, chiq. Yo'q, bizga anavi kerak, lift kerak, lift. Hop, kelyapti mi liftimiz? Va qani? Nimaga yo'q? Voy voy voy, tepadan kelyapti-ku. Tezlashing, tezlashing. Tezla, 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 tezla. Voy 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 voy. Biz tepaga chiqishimiz kerak-da, boshqa yo'l yo'q-da buni. Hop. Kelyapti mi? Voy, hali tushmabdi-yu bu. Hop. Chiqqan tepaga tezroq. Agar sakrashimiz kerak, vaqt yo'q, anola kelib qolishim mumkin. Hozir ko'zlari qizarib, miyam yashillanib. Tezla, tezla, tezla bo'l. Hop. Akala koyni sori olg'a degan kinoni ko'rganmisizlar? Men ko'rmaganman-da. Hop. Giring, hop, mana shu yerdan juda kerak narsa chiqadi deb umid qilaman. O, bu metro uchun kerak narsa bu. Bular adashmasam ikkalasi ham uxlayapti. Hop, yaxshi. Hech kim yo'qmi? Bo'lsa aytasizlar. Hop, sekingina biz podvalga kirib ketishimiz kerak. Yo'ldan u nusxalarni ko'rmaymiz degan umiddaman. Ha, ko'rgan bo'ldik endi baribirda. Ha, boring o'sha yerda o'ynang. Hop. Yaxshi. Voy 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 voy. Tezla tezla bo'l bo'l bo'l. Yaxshi. Bilasizlar, menga anchamcha qopqon kifoya qilmaydi. Mana uni ham olib ketamiz keyingi safar. Obbo, bu yerda robot bordakilar. Bo'lmaydi. Safga olib ketamiz. Safda ichidan bir narsa chiqib qoladi, qimmatroq narsa. Yo'q. Biz birinchi avtomat olishimiz kerak. Buni ham o'qimagan u. Bol, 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 bol. Voy, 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 voy. Besik diyor abi sizi. Bu. Uf, mana mana buna qangi sabr. Endi nima demoqchi edim, xullas kalam do'stlar, endi biroz qiyinchilik bo'lib turadi. O'zi kam kunimiz ham qolgan. Imkonimiz ham kamroq, shuning uchun vaqt ozgina cho'zilsin, sabr qilamiz. Ketdi qisgan boy bolalar bir tangiga zor bo'lar deganday jim o'tiramiz. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tichken tupak tuva biletimiz sizga bo'ldigan Tashkent kelgan kala. Tashkentga bitta bilet. Hop. Ketibdi. Yaxshi. A, qo'rqib ketdim, kalit top ketdim deb. Voy voy, qorin yashir, qorinda tort. Hop, qornimni semiz akala o'zi. Hop, chol kelmayaptimi? Bittagina o'q borligini bilaman. Moshinada bora. To'ldirib kelamiz hozir. Yugur, shaptoli. Hop. Akalar narsalar tiqilyapti, hamma narsa ochildi, faqat buning uchun vaqt kerak. Vaqt bo'lish uchun ozgina sabr kerak. Oo. Bu ham ana kerak narsa akalar, va shu kerak narsa. Hozir ana ikkalasini uxlatib qo'yay. Romeo Juliettani. Hop, qani. Qani siz opa? Opaga ta'sir qilmaydi baribir. Voy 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 voy. Voy. Akala ko'rlang, yaxshi ham kontrda yaxshi o'ynaganim ha. Sal qal, sal qal. Opa, qarang akamni nima qildim? Siz ham chiqing. Voy, unanib turdi. Vaqtida chiqsalar yaxshi ko'raman-da opa sizlarni. Hop, biz nima qilayotgandik? Ano metroni kaltini olib kelamiz. Metroga suqib qo'yishimiz kerak. Qochishda kor bo'ladi, ya'ni yaraydi-da. Xullas kana shunaqa. Yugur, bo'l. Tezla, stopda olib. Hop, birinchi qavatga tushamiz yana podvalga. Birinchi qavatda ham eng podval tug-tugi. Voy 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 voy. Akala, tushgan yaxshi. Chunki ba'zi bir paytlarda qochish kerak, orqa oldinga qaramaganda shunda tushib qolsak nima bo'ladi? Shuning uchun kerakli tushib qo'yish kerak degan. Uf, bitta robot voy-voy qiladi. Mayda nima ham derdik. Qani, oting-chi. A, biletimiz bor-ku. Otmis mintaqa ochib bering. Ha?
O, annen öptü tezizden oçı verdi. Hop, bekle neme gerek. O, anne geldi. Tık tık soktu gel gel. Hop, bünge yendi. Haline kanka cümleyi gerek. Hop, cümleyi ne gerek. Onun öptü tezizde. Ya, iyisi kırp diyorsuz ki hemen. Bolar ki biz hazır silindirin apani hem bir yuklap uklat poşumuz kere. Bu musa mesela tu buzu böldür var adı. Korktu böldür yaptı doğrusu. Ya, aslında korkusuyemez. Tokustan kokustan dedi okullarız kere. Birden geçip biletti. Hıçaylar da ağzı bilen, sıkırık bile ağzı bilen. Kullar çıkan uklayı çıkarak. Anılar kime yaptı mı? Vay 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 ana. Bu arada yapırsan şalpan kulağı konuydu. Gende silindirine yapırsan silindirine uz konuydu. Tek ala bizde. Tizle bol. Lift pas geçiriyor dediğimiz kılıp. Ha? Uf. Vay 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 vay. Hey. Kaçanı geçip bile ha. Tizle o. Tizle bol. Şuna kadar kip basa var mı? Uf. Körgeliydi kördüğü vaka. Tizlang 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 tizlang. Hidikili yaptan olardı. Çıktık çıktık çık bol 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 hop. Çıkalımıza gela. Hop yetip geldik. Şuraya gel hop silindirin anı hona zekramız. Hop. Kanapa uğulayan yendi. O damla sanız var dizu. Onun öpte teyzeden. Uğulayan ya. Ana kele kele. Ritte kireli kele takıla bu. Yaşşı apa be mala uğulayasız mümkün. Toyap toyap uğulayan. İlatı bize şu kuzmaya kurunmayın. Yaşşı bulardı bari. Hopa kela bu nimani keltirdi deb esdan chiqib ketdi gapirmadi. Ha bo'ldi, podklokka. Hop, buni foydasini hozir men sizlarga aytib beraman. Uning uchun bizga ana narsa kerak edi. O, narda turibdi-yu. Ana shuni olishimiz uchun bizga ana uzun taxta kerak. O'tishim sakrab o'tishimiz uchun. Hop. Sizlarchang, bizga eng past kerak. Qanday kela o'shani ochib qo'ysak, kano avtomat top kelib turib ay kuzlarda olamiz ekanlar. İş vaşşe yengilashib ketyapti. Silliq shilliq qurib ketyapti. Yaxshi ko'z tikmas. Xto deydi yo'q. Xullas qilaman shunaqa gaplar. Hop, mana chol kampir uxlayapti degan umiddaman. Uxlang, uxlang. Ko'p uxlang. Voy. Kuzlarimga ana kampirni hassasi ko'nib ketyapti bor-u. Hassasi emas, qo'lidagi tuyog'i u kampirga hassa ham hayib. Ochamiz ekanlar. Hop. Qani oching-chi tog'a. Qo'ling. Yine kalamı kuzey bunu doldurmuş kere. Uf meyla çileşler kop hala. Meyla kala. Hop. Avtomat oku barmadı. Bugün yarışı ikide buluş kere. Ooo bitti hem yoku. Uf yana katta oku barmadı. Hop. Yaxşı bir baştan gözüne geçiririz. Hadi de oran kursun suyana. Hakikaten gene kakete şorik. Biz uruşka yaraksızımız hazır. Oy. Ana olsa. O ana. Oy keladi hozir. Bu keladi. Qani. O merganmanda akalar. O biz uxlab chiqishimiz kerak. Uxlab chiqib turib shatdan uni otib o'ldiramiz. Hozir uxlab chiqamiz, qarab turasizlar. Mana akalar uxlab ham chiqdik. Hop, hozir nima ko'rinasa shuni otamiz. Bizga o'zi birinchida anov kerak edi-da, ko'zalar kerak. Voy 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 voy. Voy voy voy. Voy. Va! Akala so'ng kun. So'ng kun akala. Voy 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 voy. O'ling. Uxlab o'tirsangiz bo'lmaydimi o'sha yerda? Mezlarni uxlatdingmi? Ha, o'lib keta. Battar bo'ling. O'qi bormi? O'qi yo'q. Ragatga kerak unda. Buni vaqtinchalik uxlatdik xulosa kelib bo'lmasam. Sizlashimiz kerak, bizga tosh kerak.
Taşı o mikin ha? Yaxşı. Bunu olamız hazır. Vay, ana yine işler hazır. Bu yüzden kime tursa işte başçı silah getirdi. Vay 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 vay. Aa, bana ne madudum hazır. Yokalıp durayım bu. Aa, çeşit git ne bu? Oh, bana isla payla dostlar. Ben şimdi geçmiş gerek. Zikirlenler sakin abi bu. Hop, düştük. Su dolduramız. Sudanı kurtardım göze, göze de altın göze. Sudanı kurtardım göze, göze de altın göze. Kuzey göze kolumda, yalala baba yel. Kuzey göze kolumda, yalala baba yel. Saat aldım zincir, bağları da tırdım anca. Hancır zincir kuzey kuzey kolumda, yalala baba yel. Vay bakayım. Alın çıkan et ağa. Akıllı tizleşemiz vaxt cüde yomun. Vaxt maz bizde imkan kalmadı başka. Hem imkan yattı tügettik. Vay bardan çıkan tinçlik gerek bizge tinçlik tağala tinçlik. Vay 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 tizle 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 tizle. Vay otur. Vay. Daha ne rakı barıp durin? Ha, git orin ha, yaxş. Vay, ketin yok alın. Ketin ha, onu da istesin. O, alın, sürtler ketin. Basık kocamız. Yaşam pastayken eğer tipi de bu gendi ama. Ay, çıkayım kokadı odam. Sakıra sakıra. Ana zariyatımıza mı yaptı? Survala elik. Dolduramız. Yine hiç kim yokmuş kalıp. Vay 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 vay. Huk. Vay vay. 5 litre su demiş var gidiyor ki yapan kolye 5 gün koyanda maşına ölçümüz ki 1 saniye koyanıdı. Yaşşam Türk kalık. Eğer ahır geçe şuna gitsen yaşşı git yapız. Yine de yaşşam dubu mide kulas kalam çetesi bulağı hazır ki vaziyatımız ki. Cüreyim kıyım vaziyat. Vallahi doğrusunu itemem. Vahime kılışmaz. Biz eğer az bitti kol geçsem oluyor. Tamam mı? Cevap. Konkretin cevap. Hop. Bunu koyup durup bizge kirenlersen ovasını şatta alacağımız gerek. Birini çıkan et ağa. Bolin eşit yapalımız. Hop. Bu ne miydi bu? Hop bizge nemeler gerek yine. Hop bu safety mod çıkış gerek. Safety nam nemadır çıkış gerek idi. Bu ne miydi bu? Hop. Bunu meneke koyamaz. Kars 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 et koyular mı da bu ya? Vay. Ha ul. Koşup gitmez miyiz mi ki ne? Lajı mı? Vay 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 vay. Karış gel kele imkanı çünkü yok çünkü sebep hani koçalamız mı yok ki yok mu bilmiyim ben de. Ya benimce yine var bir ihtiyaçlar. Safe'den nömerdir alıp çıksınız gerek mi de? Ya kuramıza gel. Belki kaçıp gitse bunlar ha? Anca çıkıldı bu bizim. Hop, kanım bitti. Paz geç kalıkçı. Yok, ben daha. Dostlar. Haa, bunu yeşil yap. Öyle çıkanı, kanı, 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 kanı. Uğsuzsa yama gitar da. Dikkat dikkat bollar. Bizdeki makala yürü yaptı. Kale faizimizi yürgüzdük ha. Akala normal ilekim. Mezak oynadı. Kıyınçlıyla bol ilekim. Koştay akala bana toş ketge ketge akala. Koştay.
Akala bizden kolumuzu kirtar. Hayır bu. Battar o yüzde çeşilip çırı bölüp getkin. Amin Allah akbar akala. Kaçlı kayıl yor var ama men. Hazırlaştık ben. Hulas kanam akala. İplar ikisi lavla matriz az bu oldu. Kingi dolardı görüşkün çe. Dostlar bu finalde de. Finalde bana yor var madem. Hulas kanam iplar dostlar. Silavla matriz az bu oldu. Kingi dolardı görüşkün çe. Canınız sağ olsun dostlar. Hayır. Etvarın için rahmet.